Mana Xurshid akam по texnologiya deydi-yu. Texnologiya bilan обой ni uyutib, bolalarga tayyorlab beryaptilar, xudo xohlasa. Bu обой ni uyutishni yaxshi tarafi havo chiqib ketishi, bir-birini tortishini yo'qotadi обой. Sotilarga ham идеальный keltira olasizlar. Sinab ko'ringlar. Xo'sh, ukalarim, mana обой ni kesmasdan o'zini buklashyapti ekan. Идеальный burchak olish, xudo xohlasa. Под заказ. Под заказ, hop, Bilolni maniki ayiqchani qaranglar. Vachat! Ayiqchani ko'rganlari bilan. Hozir gap yo'q. Qalay, Bilolni qiynalmayapsizmi uka? Yo'q aka, maza qilib ishlayapmiz aka. Devorlarni hisoblab olganimiz bonusimiz. Omad olsin. Bitta klip deylik. Mana shu devorimizga обой yopishtirildi анатомия. Incha bo'lgan bo'ylardan. Choki ham shu yerda bilinmayapti. Zo'r holatda. Mana обой tekshiramiz.